Karantin qoidalari bir qator yumshatilgani barchamizga o'ziga xos mas'uliyatni yuklaydi. Bu sanitariya qoidalariga rioya qilish, ijtimoiy masofani saqlash va odamlar gavjun bo'lgan joylarda sababsiz bo'lmaslik kabilardir. Ammo buni noto'g'ri tushunayotgan, hatto karantinsiz oddiy kunlarda ham rioya etilishi kerak bo'lgan qonuniy tartiblarni mensimayotganlar ham uchrab turibdi. Namangan viloyati huquq targ'ibot idoralari xodimlari tomonidan tungi klublar faoliyati o'rganildi. Unga ijtimoiy masofaga amal qilmaslik, voyaga yetmagan shaxslarni yarim tungacha ko'ngilochar maskanlarda nazoratsiz yurish holatlari aniqlandi. Biz qayerda adashdik? Nega manman bo'ldik? Gunohni gunohligini bila turib qo'l urdik. Fahsh ishlar va maishatlarga berildik. Bugun dunyo ham jamiyati boshida sinovli bir palla turibdi. Bu sinovni birdamlikda toat ibodat keltirib yengishimiz lozimligi to'g'risida bong urilmoqda. Namangan shahri tungi soat 23:00 so'ng nafaqat insonlar, borliq tin oladigan palla. Biroq ana shu vaqtda ayrim restoran va kafelar qizg'in ish boshlaydi. Navbatdagi reyd manzili mana bu joy. Tasodifiy boshlangan manzillarda quyidagi kadrlarni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda yarim yolong'och ayollar raqsi avjida. Bu yalloga esa katta-yu kichik, voyaga yetmaganlar ham mahliyo bo'lib o'tirishibdi. 2003-yilda tug'ilgan bola maktabda 11-sinf o'quvchisi bo'ladi. Nahot tun yarmida ota-onalar farzandi qayerdaligi bilan qiziqishmasa. Kim o'g'li? Ozod. Nechinchi yilsiz? 2003. Tug'ilgan kuni. Yashash manzilingiz qayerda? Nechinchi yilda qasi? Aha. Siz o'z tungi vaqtda tungi diska klubda ota-onangiz shularda yurganingizni biladimi, bilmaydimi? Bilishmaydimi? Kimlar bilan keldingiz bu yerga? Hammasi voyaga yetmagan bolalarmidi ular? Soat nechi bo'ldi hozir? Ha? Nechi? Nechi bo'pti? 1. Tungi 1mi yo? Mana bu hozir voyaga yetmagan bolada, voyaga yetmagan bola bu yerda o'tiribdi, ketishganda. Ha, voyaga yetmagan bolani oldida mana yerda yarim yalang'och ayollar o'ynab raqsga tushyapti. Bolani oldida. O'yinchi qizlarni qarangmi? Boshqa yerlardan kelib turib, mana shu yerda o'ynatyapsiz. A mana odamlar hammasi mana karantin qoidasiga hech kim rioya qilmagan. Ertaga bittasi kasal bo'lsa, hammasiga yuqtiradi. Sizlarga sinab, mayli, o'sha 3-4 zo pul topyapsizlar, ertaga bular nima qiladi? Kasal bo'lsa. Ko'rdik mana qanaqa o'tirgan holat. O'sha 4-5 marta sizlarni ogohlantiramiz, aka. Soat 12 dan o'tyapti, 12 dan. Ye, bu safar qayta.
Bu siz qanaqa davlatda yashaysiz? Bilasizmi? Qanaqa davlatda yashaysiz? Yalang'och qizlar o'rtaga chiqib o'tirib o'ynaydi. Pop tümenide böyle şahsen Babacan Ekem, Reçen Upravleni'ne kırıp ruhsatına çıkan mı? Uşağın cuma işledim, lakin keçe, oval gün işledim, hiç kim kim yani git düşünmedim, ben ruhsat o dönümde diye açtım. Ya ruhsat yok diye gallerde açmıyorsun. Bu buçuk, Reçen Udu'ya kırıp çıkıp bayrak canlıyam telefon okuyam bana. Keçeki sefer, üç aslı okuyam ya, telefon okuyam ruhsat verim bana. Kete vereyim bana, git ya. Ruhsat hocam bana. Hoş hayal yokunu köt kası partili o doklantırgallarda ben şahsen uzun Rim'ge, Traktör'ge, Rim, Rupres'deki Dumut'taki kanakadır kafiye'ge boru gelme. İşte hazır'ge hollat'ta yani Rim'ge boru geldim. Rim'de mandanam köp mücazla bu. Lekin yedi brotta hodum yok. Şunu yani inobat gelişinden sonra. Eğer bizi kanuni taraflarımızı başarmasanız, işi açmasanız, gözünüzü, vaktinizi okurmasanız, onun dairesi çare konuşmaya mecbur bulamaz. Boshqa viloyatlardan kelgan raqqosalarning bizning madaniyatimizga to'g'ri kelmas raqslari tabni xira qilmasdan qolmaydi. Mana suv iste'mol qilyapti. Pandemiya davri bo'lishiga qaramasdan